sepichlarini o'ta so'tki holatda. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali obunachilari. Qo'qondagi qurilish texnikalari do'konimizga kraska, lak, emulsiya sepish uchun Wagner apparatlarimizni hamma modellaridan yetib keldi. Videoni oxirigacha kuzatib borsalaring, apparatlarimizda to'liq ma'lumotlari, narxlari va tashqarida ikkita Wagnerimizni ishga tayyorlab qo'yganmiz. Shlankalarni ulab, suvlarni sepib ko'rsatib beramiz. Qaysi holatda sepadi va necha litr, necha minutda sepadi, to'liq ma'lumotlarni berib o'tib ketamiz. Videoni boshlashdan oldin manzilimizni eslatib qo'yamiz. Manzilimiz Qo'qon shahar, Navoiy massiv Malina Sitavorda yonida joylashgan qurilish texnikalari va svarka apparatlar do'koni. Wagner apparatlarimizni hamma turdagilardan bor, optim narxlarda birinchi qo'l asosida. Eng kichkinasi 1200 vattlikdan boshlanib, eng kattasi shpakilovka travertin sepilgan variantlaridan ham olib kelib qo'yganmiz. Hozir videomizda shularni birma-bir narxlari bilan komplektda nimalar chiqishini to'liq holatda tushuntirib o'tib ketamiz. Bittadan like bosib ko'rasizlar, kanalga yangilar esa obuna bo'lib ko'rasizlar. Eng kichkinasi 1200 vattlik bo'ladi. Bu 1 minutda 1 litr sepishga mo'ljallangan bo'ladi. Komplektda 8 metrli shlankasi bo'ladi. Bu 10 metrligi shlankani, mana shuni 8 metrligi bo'ladi. Bu kichkina Wagner apparatchamizni endi ko'pchilik akalarimiz kraska sepish uchun mashina kuzovchi ustalarimiz o'sha nozik ishlarga olishadi. Ya'ni bu o'ta sifatli sepib beradi va obyomi kamroq joylarga. Buni narxini $220 dan qilib beramiz. Kimga kerak bo'lsa do'konimizdan kelib xarid qilishlari mumkin. Bu shuncha kattaroq varianti. Endi ustagalarimiz uchun katta kvadratli joylarga, katta obyektlarga, domlarga qaysi biridan ishlatamiz deganlar uchun mana bulardan boshlayverasizlar. Bular 4000 vattligi bo'ladi. Hozir aynan shuni ishlatilishini ko'rsatib beramiz. 4000 vattliklari bu 1 minutda 20 litrgacha sepishga mo'ljallangan. Komplektida mana shu holatdagi 10 metrli shlankalari chiqadi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Shlankalari ham trosli, original bo'ladi. O'zini uchida perxatniklari bilan bo'ladi. Shlanka birinchi o'rinda, keyin pistoleti chiqadi. Pistolet tayyor terib qo'yilgan holatda mana shunday bo'ladi. Pistoletda mana original pistolet, o'zini pistoletni uzaytirgan trubkasini ham mana ulab qo'yilgan komplektdan chiqadi. Uchida esa saplosi bor. Bu 1 minutda aytib o'tganimizda 25 litr sepishga mo'ljallangan. Buni narxi kimga qiziq bo'lgan bo'lsa, narxini $290 dan qilib beramiz. Bu 4000 vattligi. Ko'pchilik akalarimiz buni motoriga qaramasdan xarid qilishyapti yoki so'rashyapti. 2500 vattlik, 2800, 3000 vattliklari arzon bo'ladi. $200, $220 atrofida. Bu 4000 vattlik ish berayotganlari. Bundan kattalari ham bor. 5800 vattliklari bor, 5500 vattliklari bor. Bularda ham komplektda xuddi shunaqa 10 metr shlankalari chiqadi, faqat motori kattaroq. Narxlariga kelgan bo'lsak, narxlari $350 dan qilib beramiz. Endi yana hadavoyroq modelini ko'rsatamiz. Hadavoyroq modeli mana 5000 ligi bo'ladi. Buni komplektdan 12 metrli shlankasi chiqadi, pistolet nasatkalari chiqadi. O'zida davleniya datchiklarigacha qo'yib qo'yilgan holatda. Xo'p, buni narxini $320 dan qilib beramiz. O'zini yon tomonda yog' ko'rsatadigan datchiklarigacha qo'yib qo'yilgan, yog' quyadigan joylari. Buni har bir oyda yog'ini almashtirib turish kerak bo'ladi. Komplektidagi shlankalari uncha-muncha ketadigan narsa emas. Alohida sotuvda yana do'konimizda bor. Xullas, Wagner apparatlarimiz $200 dan boshlanadi. Eng kattalari $400 gacha orqa tomonda kraska, lak, emulsiya sepilgan modellardan bor. Endi shpakilovka, travertin sepilgani kerak deganlar uchun 10085 markaligi bor. Buni narxi $950 turadi. Kraska, lak, emulsiya, shpakilovka sepaveradi bemalol. Buni shlankasi mana o'ta katta shlanka bo'ladi. Ya'ni o'sha shpakilovkalarni ham so'rish uchun mo'ljallangan bo'ladi. Buni uzunligi 12 metr, komplektdagi pistoleti mana shu holatda bo'ladi. $950 ga qilib beramiz. Garantiyasi 6 oyga beriladi. Bu yerda turgan hamma Wagnerlarimizga 6 oyga garantiya berilaveradi. Endi ishlatishini ko'rish uchun bittadan like bosib ko'rasizlar, ishlatib tekshirib beramiz. Hozir o'sha aytib o'tganimiz hadavoy $290 ligini ishlatib tekshirib beramiz. Mana shu Wagnerimiz bo'ladi. Tokka suqib shlankalarni ulab qo'yilgan, mana davleniya datchiklari tokka ulab qo'yilgan, 220 volt tokkda ishlaydi. Hozir biz suv sepib ko'rsatib beramiz. Orqasida gulchatiri bor. Gulchatirni bitta yoqamiz, obratkani bitta ochamiz. Obratkadan suv chiqadi va davleniyani ochamiz. Mana davleniya ko'tarildi. Ko'rishlaringiz mumkin mana sepishlarini. O'ta so'tki holatda.
Yana bu yerdan apparatni bitta o'chirib turib, obrotkasini bitta ochib o'rsalaring, ichidagi suvlari chiqib ketadi. Undan keyin chlankalarni yig'ishtirib qo'yilaveradi. Xullas, bu 4000 wattligini ishlashini ko'ryapsizlar. Napori o'ta zo'r, ishlashlari, garantiyalari 6 oyga beriladi. Kimga ushbu wagner apparatlarimiz kerak bo'lsa, do'konimizdan kelib xarid qilaverasizlar. Garantiyalari bor, 6 oy garantiya beriladi. Videomiz yoqqan bo'lsa, bittadan like bosib ko'rasizlar. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.